Onasi, men orqaga o'tiryapsan. Nima qilay? Har doim san mani oldimda o'tirgin, tushundingmi? Sog'inganda orqaga qarashga qiynalaman. Ham qo'lingni ushlab ketaman, onasi. Orqamda o'tirmang hech qachon. Ha. Oldida o'tirgin, mani oldimda bo'lgin har doim. Shunaqa bo'ldi, qo'lingni ber, onasi. Siz nima qilyapsiz? Ko'chada hamma qarab turibdi. Ushlashingizni qarang. A nima bo'pti qo'lingni ushlasam? A nima, man o'ynashim bilan ketyapmanmi? O'zim halol bilan ketyapman-u. Mana shu qo'ling mani qo'limga har doim zanjir bo'lsin. Tushundingmi, onasi? Onasi, o'nani yo'lda qaragin, качеля bor ekan. Nima qilamiz? Ushamizmi, yur birga. Voy, endi shu yoshimda качеля uchib yurishim qoladi. Yoshingga nima qildi? Kirgan bo'lsang 30 yoshga kirding. Men 35 ga to'ldim. Hali yoshmiz. Shuni bilib qo'y. San bilan qarigunimcha, kampir chol bo'lgunimcha sevishaman. Butun umr sevishaman san bilan. Tushundingmi? Shuni hech qachon unutmagin. Sevgi 40 yoshdan keyin boshlanadi. Bilib qo'ygin shu narsani. Yur, birga uchamiz, onasi. Adasi, bir kun damingizni maza qilib uxlasangiz bo'lardi. Butun kuningizni men bilan o'tkazib yubordingiz. O'zi bir haftada bir marta dam olsam, o'sha bir kunimni sallaga bag'ishli deyman-da, bu joyga olib chiqsam deyman, aylantirsam deyman. Hadeb uyda g'aflat bosib yotganimdan ko'ra sallaga vaqt ajratganim yaxshi, onasi. Bilasanmi, boshqalar sigaret chekib, aroq ichib, boshqa narsadan kayf qilsa, man sallaga vaqt ajratib, sallani aylantirib, sallam bilan yurib kayf qilaman. Bilib qo'ygin shuni. Bundan o'ylab qarasak, bu dunyoda bir-birimizga g'animat ekanmiz. Farzandinglarga, ayolinglarga, onanglarga vaqtida vaqtingni ajratmasanglar, baxt sizlarni ulardan ajratishi mumkin. Shuni bilib qo'yinglar.